Do'stlar, hozir mana modellarimiz tekstilni o'zidan. Man o'zi sanatoriya dedim, ko'pchilik bildi bu yog'i. Sanatoriyaga borib kelgunimizgacha mana yuklar, навал. Hozir bularni sekin nima chiqdi, nima yo'q, hammasini резко сортировка qilib, filiallarga, do'konlarga tayyorlab turgan jarayonimiz. O'tgan yili yana Mio modelimiz bor edi, rosa zo'r ketadi. Unga Adidas bosildi. Mana bunaqa yangilik chiqdi. Birovlar sal ko'payib olsa tovarlar video qilaman deb nima qilgan yo'q edim, o'zim ham yo'q edim. Qizlarni 20 tasiga aytdim, video qilib tashlanglar desam, eplolmadi. Tashlagan videosiga qoniqmadim o'zim. Xullas, narxlarini bir boshdan вешалка ga ilib, rasmlarini narxlari bilan tashlayman. Hop, nimalardir kerak bo'lsa, nimalardir qiziq bo'lsa, jicha e'tibor qilib turamiz. Modellarni hammasini narxlarini tashlayman. Kimga nimalardir zarurat bo'lsa, aytasizlar. Xudo xohlasa, доставка larni bugundan, xudo xohlasa, chiqazishni boshlaymiz.